Aynı dakikalarda Axborot va Ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Mudofaa vazirligi tizimida olib borilayotgan islohotlar mavzuiga bag'ishlangan brifing boshlanmoqda. Hozir uni jonli efirda e'tiboringizga havola qilamiz. Assalomu alaykum. Bugungi kunda mamlakatimiz mudofaa qobiliyatini mustahkamlash, qo'shinlarning jangovar shayligini oshirish maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilib bormoqda. Mudofaa vazirligi tizimida 20dan ortiq poligonlar, 15dan ortiq o'quv markazlari va o'quv mashqlar bazalari faoliyat yuritmoqda. Poligonlarning 12tasi xalqaro miqyosdagi musobaqalar, 7tasi kuch tuzilmalarining shaxsiy tarkibining maxsus va professional tayyorgarligi borasida mashg'ulotlar o'tkazish uchun zamonaviy shart-sharoitlar yaratilgan. Mashg'ulotlarning 70% dalada, ulardan 30% tunda o'tkazilishi belgilangan. Xalqaro talablarga mos ravishda barpo etilgan Chimyon tog' tayyorgarligi markazi va uning tog' o'quv bazalari AQSh, Buyuk Britaniya, Germaniya, Fransiya kabi davlatlar armiyalarining mutaxassislari, merganlar tayyorlash markazida Turkiya, Italiya va Fransiya qurolli kuchlar mergan yo'riqchilari bilan hamkorlikda treninglar o'tkazilmoqda. Olib borilayotgan ishlar natijasida shu yil Turkiyada o'tkazilgan eng ilg'or merganlar jamoasi musobaqasida NATO tarkibiga kiruvchi 12ta davlatlar o'rtasida hamda xalqaro armiya o'yinlarida 34ta davlatlarning 270ta jamoasi o'rtasida faxrli ikkinchi o'rinlarni egalladilar. Qurolli kuchlarda harbiy xizmatchilar o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish, men g'olib shiori ostida o'z kasbining ustasi unvoni uchun eng ilg'or mutaxassis, eng ilg'or mergan kabi ko'rik tanlovlar tizimiga joriy yilda ilk bor Dov yurak jangchi nomli sinovlar hamda harbiy xizmatchi ayollar o'rtasida Tomaris ko'rik tanlovlari o'tkazilishi yo'lga qo'yildi. Ayni kunlarda Forish poligonida qurolli kuchlar miqyosida o'z kasbining ustasi unvoni uchun ko'rik tanlovlarining yakuniy bosqichi bo'lib o'tmoqda. O'tgan hafta esa O'zbekiston Respublikasi prezidenti qarori bilan tatbiq etilgan Amur Temur jangovar bayrog'i uchun musobaqasining milliy sport turlari va milliy qadriyatlar yo'nalishlari bo'yicha bellashuvlar yakunlandi. Eslatib o'taman, Amur Temur jangovar bayrog'i uchun musobaqasini g'olib bo'lgan harbiy okrug Vatan himoyachilari kuni bayrami arafasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni tomonidan Amur Temur jangovar bayrog'i tantanali ravishda topshiriladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Mudofaa vazirligi tomonidan taqdim etilgan brifingni jonli efirda tomosha qildingiz.